assalomu alaykum talabalar va shifokorlar biz sizlar bilan ekg darslarimizni navbatdagi qismini boshlaymiz ho'p o'tgan safar segment va t haqida gaplashuvdiki hayolinlarda bor takrorlab oldinglar konspektni yozib boryapsizlar ho'p bu safar endi qut segment va u chichamiz haqida gaplashib o'tamiz u chichamiz haqida keyinroq gaplashib o'tishimizn sababi bu chischa doim ham uchravermaydi ma'lum bir vaziyatlarda normal holatda uchrab qolishi mumkin o'shaning uchun har doim ham gaplashvermaymiz hop qaranglar endi bugun sizlar bilan qut intervali haqida gaplashadigan bo'lsak avvalambor qut interval nima shu haqida bilib olsak demak bizda intervalimiz bor edi ma'lum bir jarayonni boshidan oxirigacha bo'lgan demak protsesni aniqlab berardi demak qaranglar p q intervalimiz borda mana aynan bu yerda va mana bu yergacha bo'lgan p q yoki p r interval o'zini ichiga pcha hamdas p q, q e, segmentni o'z ichiga oladi pr interval va bu bo'lmachalarimizni qisqarishi va impulsi demak qorinchalarga o'tishi natijasini aniqlab berardi demak bizda de mana bu yerda bo'lmachalar turgan bo'lsa pastimizda qorinchalar turadi de. demak pr interval demak bo'lmachalarimiz qisqarishi va impulsni demak qorinchalarga o'tkazib jarayonni ifodalardi endi bizda qute intervalga duch keldik qute interval nima degani bu qute interval degani qorinchalarimizni qo'zg'alishi qonni aorta va o'pka arteriyalariga haydab berish hamda уже pizatsiya jarayonlari demak qorinchilar depolyarizatsiyasi hamda yas plato davri hamda repolyarizatsiyasiepolizatsi re ya'ni qutblanish hamda qayta qutblanish jarayonini biza qut interval aniqlab beradi tushunarli a ho'p ekranimizni tozalab olamiz endi qaranglar qut interval qayerdan qayergacha kair o'z ichiga oladi qu chishchamizni boshlanishidan agar quv ctishchamiz bo'lsa agar quv tishchamiz bo'lmasa r er isa boshlanishidan demak t ctishchamizni tugash qismigacha bo'lgan masofani demak bizda qu t interval deb nomlaymiz hamda mana bu yerlarni o'z ichiga oladi demak q kompleksimiz qorinchalar depolyarizatsiyasini ifodalardi st segment yas plato davrini tethamiz demak repolyarizatsiyani ifodalardi hamda u demak kompleks bilan konkardant holatda kelardi endi qaranglar endi qaranglar hop bu davrni hammasi o'z ichiga demak qorinchalari sistolasini o'z ichiga olyapti demak qorinchalar sistolasida demak bizda qon impulsimiz impulsimiz har bir kardiamisidga yetib boradi hamda ularni ichiga kalsiy kiradi to'g'rimi kalsiy kiradi hamda u troponin s bilan bog'lanib troponin s bilan bog'lanib aktinni faol komponentlarini ya'ni tropain ochib beradi natijada akti miazin degan boshchalarimiz bo'lardi xullas bu qismlar bir biriga demak e, ishqalanishi natijasida ya'ni bir kishi natijasida bizda muskulimiz qisqarardi endi qaranglar e, kalsiyimiz kirdi troponin s bilan bog'landi muskulimiz qisqardi endi bu jarayonda nima bo'ladi muskulimiz qisqargandan keyin qonni ichidagi qonni aortaga haydab beradi ao'rtaga haydab beradi hop aortaga haydab berdi ya'ni mana bu yergacha ham keldi qornchamiz endi qorinchamiz bo'shashishi kerak sekin repolyarizatsiya jarayoni sodir bo'ladi repolyarizatsiya jarayonimiz demak qayta har bir hujayramizni qutblanishga olib boradi va bu jarayon bizda techani ifodalardi mana bu yerda turgan t demak umuman olib qaraganda impulsimiz kelib u уjе qonni haydab berib repolyarizatsiya jarayonlarini hammasi o'z ichiga sitola davrini olardi to'g'rimi demak o'z ichiga sistola davrini olardi endi <laughs> bizda demak qut interval o'z ichiga demak qrs kompleks to'g'rimi mana bu yerda joylashgan kompleks a, st segment st segment hamda so'nggi tishchamiz t tishchani qo'shib oladi t hishchani o'z ichiga oladi demak mana shu jarayonlar intervalda sodir bo'ladi bular nima degani demak kompleksimiz qorinchilar depolarizatsiyasini st segmentimiz yas plato davrini ifodalarda mana bunday jarayon qaranglar hop mana bu harakat potensiali bo'lsa demak mana shu jarayonda bizda quti interval aynan mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofani o'z ichiga ifodalaydi demak bizda sodir bo'lyapti demak q kompleks mana bu yerda undan so'ng st segment mana bu yerda undan so'ng t chichamiz sodir bo'ladi tushunarlia mana shular evaziga bizda demak quti interval yuzaga kelyapti bu doimiy demak noma normal doimiylikka ega ge bo'lishi kerak sababi bu oralig'imiz ortib ketib qolsa mobodo qorinchalar e, <coughs> demak tarsadi depoint deyiladi yoki bo'lmasam qorinchalar tahikardiyasiga olib borishi mumkin tushunarlimi ho'p demak Uh, qute interval bizda um, yoshga bog'liq yoki jinsga bog'liq yurak urishlar soni va elektrolitlar disbalansiga bog'liq holatda o'zgaradi normal holatda bo'lsa <coughs> demak bizda uh, to'rt yuz ellik milli past demak past yoki bo'lmasam qute intervalimiz uch yuz ellik milli yuqori bo'lishi kerak tushunarlimi mana shu oraliqda bo'lishi kerak bizda normal qu t intervalimiz ho'p qaranglar umuman olganda qut intervalimiz demak sistola ya'ni qorachalar sistolasini ifodalaydi hamda bir ertchadan ikkinchi rtchagacha bo'lgan masofani demak mana bu yerda o'sha masofalarni aniqlaydigan bo'lsak qaranglar o'shani yarmidan kichikroq bo'lishi kerak demak intervalimiz demak bizda ikkita r er r -er orasidagi masofani yarmidan kichikroq bo'lishi kerak tushunarli agar bundan oshib ketib qolsa bizda patologiya kelib chiqadi ho'p eng yaxshi o'lchash joylari qayer ikkinchi standart tarmoq v besh yoki v oltinchi ko'krak tarmoqlarimiz demak normal holatda o'sha yerda o'lchasak yaxshi bo'ladi agar bizda te tishchamiz undan so'ng keluvchi ba'zi holatlarda t tizchamizdan so'ng so'nggi tishchamiz u tischa ham kelib qolishi mumkin u tischa bunda nima qilamiz agar u tishchamizni balandligi bir millimetrdan amplitudasi bir millimetrdan baland bo'lsa demak qut intervalni hisoblashda demak u tizchani oxirigacha hisoblaymiz agar agar uchichamiz teichamizga qo'shilib kelganu lekin uning balandligi bir millimetrdan pastroq bo'lsa demak u chichani hisobga olmaymiz ya'ni thi tugashidan demak qui boshlanishidan tehni tugashigacha bo'lgan masofani olib ketaveramiz uihani balandligi bir millimetrdan past bo'lsa endi qaranglar u intervalimizi uzunligi ayollarda erkaklarga nisbatan uzunligi qut intervali uzunligi ayollarda erkaklarga nisbatan uzunroq bo'ladi tushunarlimi aytdik biz erkaklarda amplitudalar baland bo'ladi dedik st segment ham uzoqroq kamroq bo'lishi mumkin dedik endi ayollarda qut intervalimiz erkaklardan ko'ra uzunroq bo'lishi mumkin bir oz miqdorda endi demak bu qut intervalimiz qu intervalimiz bizda yurak urishlar soni bor edi normal holatda yurak urishlar soni bo'lardi hop yurak urishlar soniga nisbatan qute intervalimiz teskari proporsional ya'ni quvte intervalimiz ortib ketib qolsa yurak urishlar soni yurak urishlar soni tushib ketadi yoki bo'lmasam lekin bu qute intervalimiz ortib ketishi o'z navbatida yurak urishlar sonini pasayishiga olib keladi va natijada bizda reflektor tarzda qon yetib bormasligi natijasida ya'ni gipoksiya belgilari kuzatilib qoladi va natijada qute intervalimiz oshib ketishi bilvosita yurak urishlar sonini demak rate deymiz yurak urishlar sonini ortishiga olib keladi ya'ni xronotrop manfiy xronotrop effektga olib borib qo'yadi ya'ni xronotrop effekt nima degani bir minutda de yuragimiz oltmish yetmish yoki oltmishtadan to'qsontagacha urib normal holatda qonni tanaga yetkazib berib turishi kerak edi endi qu interval ortib e, ortib ketdi natijada yurak urishlar soni pasaydi tanaga yaxshi kislorod va oziq moddalar yetib bormayapti u miyaga aytadi ey menga e, yetib kelmayapti yaxshi deydi kislorod tana natijada miya yurakka buyruq beradi yurakka buyruq beradi sen tezroq ur deb turib yuragimizni yurak urishlar sonini yuqorilashtirib beradi tushunarli a ho'p endi endi hop bular haqida gaplashib o'tdik endi qaranglar agar mobodo quti intervalimiz kamayib ketsa ya'ni normal holatda to'rt yuzni to'rt yuz milli sekund atrofi bo'lib tursa misolda to'rt yuz qirq va uch yuz ellik orasi bo'lib tursa agar uch yuz bo'lib qolsa ya'ni uch yuz milli bo'lib qolsa qut interval yurak urishlar soni ortib ketib qoladi nimaga sababi bu yurak urishlar soni ortishi hisobiga qut intervalimiz kamaygan hisoblanadi ho'p mana bu yerdagi natijani ko'rib turibmiz ya'ni qu interval ortib ketsa yurak urushlar soni pasayib ketadi kamayadi agar bizda qu t intervalimiz kamayib ketsa yurak urushlar soni ortib ketadi mana shu bizda qoida ya'ni bir biriga teskari proporsional tushunarlia <coughs> tushunarli bo'ldi degan umiddaman ho'p endi qaraymiz qaraymiz bizda qut intervali normal holati bo'ladi qut interval normal holatda demak bazet formulasi orqali hisoblanadi ho'p ho, agar qut intervalimiz deyapti demak yuragimizni aritmiyasini ifodalashda bizga e, yordam beradi deyapti to'g'rimi <coughs> bazet formulasi orqali e, qut intervali normalmi yo e, no ya'ni patologiya bormi shularni ifodalash uchun biz mana bu formuladan foydalanamiz qaranglar q t t bazet formulasida demak o'lchangan q t ni bizda demak ikkita er r -er orasidagi masofani ildiziga bo'lamiz ya'ni r er r -er orasidagi masofa bizda bir urush bir daqiqada yuragimiz regulyarniy oltmishta ursa bizda demak har bir r er, r er orasidagi masofa bir sekundni tashkil qiladi tushunarlia bir sekunddan bo'lganda oltmishtasi ketma ket kelganda ya'ni oltmish sekundimiz bir daqiqani tashkil qiladi va bir sekundni tashkil qiladi ilzosidan birdan bir chiqadi natijada qu timiz teng bo'ladi qu tga yani bae formulasida o'lchangan qu tga teng bo'ladi mana shu normal bo'lishi kerak yoki bo'lmasam nol butun sakkiz bo'lib qolsa orasidagi masofa r r orasidagi masofa bunda qu t formulasida taqsim demak hop qu intervalimizni demak nol butun sakkiz ildiz ostiga bo'lamiz natijada teng chiqishi kerak tushunarli a ho'p formulani doimiy yodda saqlanglar bu kerak bo'ladi normalmi yo depointga aloqasi bormi yo yo'qmi mana shu formulamiz bizda ahamiyatga molik yodlab olinglar hop normal holatda erkaklarda qute intervalimiz davomiyligi to'rt yuz qirq millisekunddan past ayollarda to'rt yuz oltmish milli past bo'ladi ya'ni ikkalasida ham uch yuz ellik milli yuqori bo'lishi kerak uch yuz ellik milli demak yuqori qut intervalimiz yoki bo'lmasam demak bizda to'rt yuzi maksimal holatda to'rt yuz ellik milli sekunddan past bo'lishi kerak tushunarli a normal holatda to'rt yuz ellik va uch yuz ellik orasida bo'lishi kerak nol hamda 0.45 qirq besh orasida bo'lishi kerak qu t intervalimiz hop agar qu t intervalimizni davomiyligi uzayib ketib qolsa ya'ni besh yuz milli uzayib ketib qolsa bizda tarsadi depoint yoki bo'lmasam ventrikulyar taxikardiyaga olib borishi mumkin bu уже tarsadi depoint degani agonal holatga yaqin degani tushunarlimi eslab qolinglar endi sizlar bilan biz keyingi kompleksimiz uctizcha haqida gaplashamiz uctizcha har doim ham uchramaydi dedika de u tizchamiz ba'zi holatlarda uchraydi va u techaga nisbatan doimiy konkardant ya'ni techa qayerga yo'nalsa uchicha past o'sha yerga yo'naladi deylik tetcha tepaga yo'naldi uchichamiz ham paydo bo'ldi va tepaga yo'naldi agar techamiz pastga yo'nalgan bo'lsa uchichamiz ham pastga yo'naladi hech qachon techamiz tepaga uchichamiz pastga yo'nalmaydi tushunarlimi shundan bizda de demak deb taxikardiyadgi de, phi aniqlab olish e, bir biridan farqlay olishimiz mumkin demak bu uchischa g konkardant hech qachon diskordant bo'lolmaydi tushunarli a uchichani kelib chiqishida bir nechta farazlar bor birinchi faraz bu qorinchalardagi kardimesitlar qattiq bo'shashib ketsa ya'ni normal holatda bo'shashyotganda uchischa bo'lmaydi qattiq bo'shashib ketsa bizda demak uchischa paydo bo'lishi mumkin dedik ikkinchi holatda demak muskulis popilyaris bor haligi hamda mitral klapllari demak tavaqalarini ya'ni ushlab turadigan demak suruqsimon muskullarimiz bor o'shalar qo'zg'alishi repolarizatsiyasi hisobiga bizda ucha hosil bo'ladi deyiladi yoki bo'lmasam uchinchisi gipokalimiyada ya'ni kaliy miqdori kamayib ketsa qonda o'shanda demak demak bizda ko'rinishi mumkin degan xulosalar bor yoki bo'lmasam to'rtinchisi bradikardiya bradikardiyada ko'ramiz xolos bradikardiyada sodir bo'ladi deyiladigan farazlar bor demak bular hammasini rad qilib bo'lmaydi hammasi to'g'ri demak qaranglar uchchamiz kichkina o'ta past chastotaga ega diastolik tovush ya'ni u diastola qorinchalar diastolasida sodir bo'ladi deyarli tushunarlia demak demak omplessegment vaaytdik umiz esa demak e, bizda de diastola davrida ko'rinishi mumkin deganmiz agar u sodir bo'lib qolsa ya'ni uchamiz e, ko'rinib qolsa bizda de, demak ikkinchi yurak tovushimiz bor edi haligi aortal hamda pulmonal klapanimiz yopilishi evaziga bizda ikkinchi yurak tovushimiz paydo bo'lardi aynan o'sha şey tovush paydo bo'lishini boshlanishida de, demak biz eshitishimiz mumkin tushunarli a demak kardiak ya'ni yurak jarayonida yurak jarayonida qanday etiologiyaga ega bo'lishi bizda noma'lum tushunarlimi u tischamiz har doim demak tetischaga konkardant hisoblanadi ho'p demak utizchamiz tetchamiz qayerga yo'nalsa utizchamiz ham xuddi o'sha yerga yo'naladi deganmiz hop endi uni bei kordinatasida yo'nalishi bor qayerga chap tarafga pastga hamda oldinga tushunarli a chapga pastga hamda oldinga tet ham xuddi shunday demak aksis ya'ni o'qqa ega edi ho'p endi qaraymiz tetchamizni amplitudasini aytdik har xil besh millimetrdan past bo'lishi mumkin y ko'krak tarmoqlarida o'n o'n ikki millimetrdan past bo'lishi mumkin dedika tushunarlimi endi uchchamizi amplitudasi esa tetchadan past o'rtacha ikkidemak millimetrni tashkil etadi tushunarlimi ucchamizni bradikardiyada ko'ramiz hech qachon demak normal holatda kamdan kam uchratamiz ho'p Demek demak uchichamizni eng ko'p ko'rishimiz mumkin bo'lgan joy v 2 va v uch ko'krak tarmoqlari bo'lishi mumkin qachonki ko'ringan taqdirda ham demak uchichamizni paydo bo'lishi demek patologiyadan dalak bermaydi lekin biz shunga e'tibor berishi qo'yishimiz mumkinki demak agar uchichamiz paydo bo'lsa bizda gipokalimiya bo'layotgan bo'lishi mumkin hech qachon giperkalimiya bo'lmaydi tushunaria ochisz paydo bo'lib qolsa demak qonda kaliy tushib ketibdi degan miqdor xulosaga ham kelishimiz mumkin hop ochischamiz ba'zi holatlarda ota intervaldagi techaga ulanib ketishi mumkin ba'zi holatlarda buni ham hisobga olib qo'yaylik demak sizlar bilan bugungi mavzuyimiz shular edi tushunmagan savolar bo'lsa yo'llanglar hammaga rahmat konspekt boringlar